Bu yuvilgan, kirishgan, уже tayyor. Buni faqat tikib qo'ysam bo'ldi, dazmollab. Bo'ldi, o'rtoqlar. Mana ko'rdinglarmi? Borganda bozorga fikrlab, o'ylab olsanglar yomon bo'lmaydi-da, o'rtoqlar. Mana qaranglar. Hozir bu yerda aytayman, mana ma'muldan bitta katta prostanya chiqyapti. Bundan. Bu kusoklar. Bularni astatkalardan olganman. 25 mingdan berdi, lekin yana borman 25 mingdan beradi demaylar. Bunisi 34 ming astatkada ham. Mana ma'mulisi 25 ming, ko'rdinglarmi? 25 mingdan bitta prostanya bu ham. Mana. Bittalik prostanya. Mana katta bemalol ani biri 20 likka ham sosanglar bo'ladi, biri 20 divanga, kravatga ham sosanglar bo'ladi. Mana qayerda qanaqa chiroyli. Super satin. Mana. Ko'rdinglar? Elini ko'rmasdan qanaqa yaxshi. Mana. 25 mingdan metr. Bu astatkada. Atak men bunaqalarni olsanglar, bular 25 mingdan emas, bular 30 mingmi, 28 mingmi shunaqa. So'raysizlar, ko'proq olganlar tushirib berishadi. Mani nomimdan ham borib aytinglar, shu Gulsara qiz maslahatlari Gulnora opadan keldi deb albatta aytinglar, u bolalar ham xursand bo'lsin, chunki ular menga skidka qilib berishardi. Men shu reklama qilib berayotgan hisob bo'laman-da, endi kakbaman, unaqa katta pul olmayman o'rtoqlar, lekin ular menga shu qancha 100 mingmi, 50 mingmi, 60 mingmi, 200 mingmi bilmayman, qancha skidka qilib berishadi, keyin safar aniq bilib kelaman. So'ramayman hamda qancha qilib berasizlar, qancha qilib beringlar deydi. Shunaqa yaxshi bolalar, men bilmayman, o'zingizlarga to'g'ri keladigan qilib beringlar deyman. Chunki ular ham bola chaqa boqadi-da, azizlarim. Men ularning pulini olib yeyorish menga kerak emas. Alloh kechirsin, unaqa ishlar qilmaymiz. Endi mana bu materialimiz 80 sm chiqdi bu. Bu hali yuvilmagan, bu kirishmagan 80 sm-dan bir 4 sm kirishadigan bo'lsa agar, mana qaranglar. Xuddi o'sha aytganimdek, hozir o'lchaymiz buni. Mana. Eniga 70 ga 50 bo'ladigan bo'lsa, mana bemalol ikkita navishga chiqadi bundan. Mana ko'rdinglar, buchi 60 ga 80. Mana. Faqat 60 ga 80 bo'lsa, bemalol ozgina ulog'i bilan mana bunaqasi bilan chiqadi. Chunki 70 kerak-ku bizga. Bizga 70 bo'lish kerak yostig'imiz. Ozgina ulanadi-da, ozgina mana bu kiradigan bo'ladi. Yoki mashtiga bundan zamok qo'yiladi, bo'ldi. Bo'ldi o'rtoqlar, mana bu 80 sm bo'yi 80 sm olasizlar, 25 mingdan kam bo'lyapti. 0.80 ni qancha bo'lyapti? 0.80 ni ko'paytiramiz 25 mingga. Bu astatga bo'lgani uchun 20 mingga ikkita navlchka tikib olar ekansizlar bemalol. Tushundinglar? Lekin u ta'otinglar, voy men 80 sm oldim, endi bemalol ikkita to'la to'kis bo'lmaydi o'rtoqlar. Sal mundaroq qilib, ozgina hisob kitob qilib, ozgina yetmagan joyiga ulaverasizlar. Lekin kusoklarni olsanglar ham bo'ladi demoqchiman. 25 mingdan sotilayotgan yaxshi, metri juda ham yaxshi-da bu. O'ta yaxshi. Shunaqa. Men bilan hammasini yuvamiz. Hozir kirmoshni aylantirib qo'yaman. Bu yuvilgan bilan dazmol qilib уже tikib qo'ysak bo'ldi. Mana bitta katta prostanya, bitta mana bunaqa kichkina prostanya chiqadi o'rtoqlar. Mana ikkita prostanya, mana ikkita navchka chiqadi. Mana ko'rdinglar? O'shaning uchun borganinglarda, magazinga kirganinglarda, masalan, ma'mula astatka 25 mingdan desanglar, darjacha o'tda 2-3 metr, 4 metrgacha bor ma'lumcha astatkalar 25 mingdan. Olsanglar ziyon qilmaysizlar. Atak mana bunaqa katta kusoklarni olganinglarda, mana qaranglar, chiroyliligini ko'ryapsizlar. O'ta chiroyli, menga juda yoqadi mana shunaqa skromniy materiallar. Har xili bor, o'tga borsanglar juda ham chiroyli. Ko'plar kombinirованный qilib olishadi. Men unaqa olmayman, qiynalaman tikishga deymanda olmayman. Chevarlar bor, tikib sotadiganlar, ular hammasi kombinirованный olishadi. Qarang, chiroyliligini ko'ryapsizlarmi? O'ta chiroyli. Buni bilmayman, nimaga, kimga oldim, eslolmayman. Bittalik padadianli prosini tikib qo'yaman.
ishlatamiz bo'lmasa. Bular lekin 30 ming atrofida, 30 ming, 28 ming, 29 ming. Uni so'raysizlar, men bilmayman. Bunaqa kattadan olsanglar, shu adashmanglar. O'rtoqlar, o'tga borib Gulnor opam 25 ming dedilar demayli, 25 ming kusoklar, astatka materiallar. Astatka materiallar o'rtoqlar. Tushundinglar? Mana yana qarang, qanaqa chiroyli o'rtoqlar. O'tga borganinglarda bular unaqa ko'p assortiment o'ta ko'p-da, juda ham ko'p. O'shaning uchun mana qaranglar. Olaveringlar. Qanaqa olsanglar ham uyga olib kelganlarniki o'ta chiroyli materiallar. Mana qaranglar qanaqa chiroyli. Kateliklar bor, har xil ornamentlar bor, anislar yaxshi ko'radigan yozuvliklar bor. Mana buni qaranglar, chiroyliligi menga juda yoqadi-da. Mana qaranglar, men qizlarimga ham navaralarimga ham tikdimki, chitti gullidan. Katta qizimga boshqa "Oy, rasm chiroyli tanlabsiz" dedi. Lekin men uni o'tga borganingizda qiynalasizlar. Shunaqa ko'p-da, assortiment qaranglar, chiroyliligini menga rosa yoqdi-da. Endi hammani dedi, har xil lolaliklar bor, atir gulliklar bor, sirenliklar bor, keyin lavandali gulliklar, mamnaqa chiroylilar rosa ko'p-da, o'rtoqlar. Bu meni tanlaganlarim. Sizlar borib o'tdi, undan ham chiroyli. Buni mana qizlarga tanlagan bo'lsa, mana ma'mini menimcha Ismatilla navaramga tanlagandirman. Mana ko'ryapsizlar? Ma'mini buni o'g'limga tanladimmi? Uydagi mana shu bilmayman, shunaqa mana olaveraman. Qaranglar, chiroylilik qarang. Bulargacha kombinator qilsangiz, mana bunaqa rangli sidirg'ali ham bor-da, chiroyli. Mana qarang, chiroyli. Mana o'ta chiroyli materiallar. Rosa ham assortimenti katta, bemalol borib olaverasizlar. Mana ma'mini ham masalan yevro anaqa bo'ladi. Bular mana qaranglar qanaqa chiroyli. Mana qaysi biri yoqqan bo'lsa, kommentda yozib yuboringlar menga. Mana chiroyliligini ko'ryapsizlarmi? Mana hammasi chiroyli. Xuni yo'q. O'ta prostachi, o'ta boy-da, assortiment katta-da. Bundan chiroylilari ham rosa ko'p. Meni o'zimni prinsiplarim bor-da, yozuvliklarni olmayman, o'rtoqlar. Kechirsin meni. Men yozuv borlarni olmayman. Yozuv bor umuman olmayman. Hech narsa ro'malam agar ko'rgan bo'lsanglar, lekin adashib bitta xalat topib qo'yaman, bilmasdan juda e'tiborga olmayman, hozir ko'rsataman. Menchi men xalatni oldimda, o'rtoqlar, bahorda oldim. Bahor, fevral oyidami oldim mana shu yerda. Ko'rmaganda men Hermes'ni olib qo'yaman-da, mana bunaqa. Qaranglar. Lekin olmayman men bunaqalar. Yozuvliklar umuman mana otam bor ekan-da. Bu mana kapishonni ichi. Bilmay olib qo'yaman-da, o'rtoqlar. Bunaqalar ham bo'ladi. Mana bu yerda ham bor-da, o'shanisi. Endi bular ko'rinmaydi. No, baribir bunaqalar, mana bu yerda Hermes deb yozilgan. Bu $100 oldim-da, bu xalatni. Xalat endi qanaqa? Meni endi shunaqa bo'lib qopti mana. Mana bitta otili ham bor ekan-da, qaranglar o'rtoqlar. Olmayman bunaqalarni. Yozuv borlar, hayvonlar, hech o'zinglar ham ko'ryapsizlar. Navaralarimga ham bittasiga ham to'g'richoq, otlar, mashinalar, samolyotlar, endi ko'ninglar tortgan, o'zinglar bilasizlar. Xohlasanglar olinglar. Lekin men faqat mana shunaqa, men baylar, bunaqa o'tlar, mana shunaqalarni olaman. Men bunda materialni kuponida bunda yozuvlari bor, ularni olmayman. Men chiroyli, lekin olmayman. Qizlarning rasmi bor, har xil oymamo, yulduzlar rasmi bo'lsa olishim mumkin. Lekin unaqalarni ham olmayman. Iloji boricha mana shunaqalarni olaman. Men umuman taxlash qiyin buni endi, o'rtoqlar. Yoyib tashlash oson, taxlash qiyin. Endi buni taxlayotganimni sizga ko'rsatmayman. Tushundinglar, mana olgan materiallarim. Magazinlarning nomerini qo'yib qo'yganman. Tesutti 74-75. Qaranglar. Uyg'ur bozoriga borasizlar. Uyg'ur bozoriga mana agar oldingi ipodromga kiradigan darvozasidan shundoq tushib kelsanglar, o'ng qo'lda katta, ana hozir stoyanka qurdi-ku, mashinalar stoyankasi itegi katta, ana bozor-ku, ichi zo'r. Chap qo'lga qarasanglar Uyg'ur bozor sirazu. Uyg'ur bozoriga kirganinglarda 4-qatorda chap qo'lda 5-mi do'kon, agar adashmasam.
Tessuti 74-75 do'kon. O'sha bolalardan olaman. Ko'p muxlisalar borib olishdi, o'sha bilaman. Chunki u bolalar ham yetishadi, keyin muxlisalar ham yozishyapti. Gulnor opa, bolalar ham rosa yaxshi, muomalasi ham yaxshi ekan bolalarni. Juda ham anaqa borib material olib keldim mana. Deb yaqinda ham rosa kutdilar rolik qo'yishimni, qanaqa material olganimni menimcha yo'llar chiqib men qo'ya olmadim, lekin borib o'zlari olib kelibdilar. Mana shunaqa materiallar o'rtoqlar o'tda juda ko'p. Uyg'ur bozor 74-75 mana shunaqa super satin deb yozilgan materiallar do'konidan olaman. U endi men bu materialni u bolalardan olayotganimga endi bilmayman necha yil, necha zamon bo'lib ketdi o'rtoqlar. Material juda ham zo'r. Bemalol olinglar. U bolalar menga просто skidka qilib berishdi, lekin bu reklama emas. Qanaqa menga shu qanchadir ham skidka qilib berishdi. Metrdanmi yo общий summadanmi shunaqa qilib berishdi deb bolalar. Sizlar borasizlar, so'raysizlar. Shu Gulsara qiz mendan borganinglarga skidka yo'q, просто qarab olishinglarga qarab balki qilib berishar. Men bilmayman, uni gaplashmaganman. Meni muxlisalarim kelishsa skidka qilib berasizmi demaganman, chunki men o'zim unaqa katta skidkada olmayman. Ularga mana reklamani ham qonlatmayman, o'rtoqlar bilasizlar. Qachonda olib kelganman, endi mana bu reklama ham emas. Просто men sizlarga, meni aziz muxlisalarimga men o'zimga nimani ravo ko'rsam, sizlarga ham shuni ravo ko'raman, azizlar. Chiroyliligini qaranglar. Buchi o'tga borsanglar, bundan ham chiroylilari bor. Na svet и вкус друга нет. Ana yoshlar boshqacharoq material oladi. Bizlar yoshdagilar boshqacharoq material oladi. Zo'r tikadiganlar kombinirованный qilib tikishga olinglar. Bunaqa materiallar bor. Men u kombinirованный qiladigan ish ko'proq bo'ladi. Baribir uni boshqacha bichevana qilishinglar kerak. O'shaning uchun kombinirованный qiladigan olmayman. O'rtoqlar bilib oldim, endi bilmayman, balki bitta yuvorarman, ko'ramiz. Yuvorsanglar yaxshi-da. Tayyor bo'lib chiqadi-da. Mana buni qaranglar, o'ta chiroyli. Bularni ham mana kombinirovat qilib tiksanglar bo'ladi, bemalol. Mana qaranglar, chiroyliligini oppoqqina. Harakat qilaman, ko'pincha sezayotgan bo'lsanglar, mana oq materiallar olishga harakat qilaman. Mana kiri yaxshi bilinadi. Qaraysizlar, o'tib kirni darrov yuvasizlar. Har xil qurt-qumursqalar yursa ko'rinadi oqda. Mana men ham sidirg'aro mana oqishroq material. Endi buni o'g'il bolalarga oldim buni. Men seriya o'g'il bolalarga oldim. O'shaning uchun. Mana o'pshi bo'laveradi hammaga. Kelinimga berdim o'sha kuni anaqa onlayn gaplashuvdik, mana shu yozib qo'yishibdi. Xursand bo'lib ketdim o'rtoqlar. Nevaralarim ham anaqa kravatlarini tushib qoldi o'sha kun onlayn. Ismatillaga oldingi yili podadyanniy prostыня tikib berganman. Yana ikkita yostiq, ko'rpalar ham olib berdim Ismatilla bolajonimga, navaramga. Uni ham tutyapti. Uni ham ishlatyapti. O'sha kuni borsam katta qiziga ham sizlar oldinglarda olib borib yozib berdim. Tushak, podadyanniy prostыня naochkalar. U ham tutib qo'yibdi. O'sha kuni borganimda ko'rdim. Xursand bo'lib ketaman o'rtoqlar. O'sha kuni keyin yana ko'rdim shu navaralarimga oldingi yilgi tikkanlarimni ham shu zarur bir narsalar kerak bo'lganda ishlatishayotganman. Buni men yoyib tashladim o'rtoqlar, ko'rdinglar. Bu menga albatta yana bir soatlik ish bo'ladi. Syomka jarayoni shunaqa bo'ladi azizlar. O'zidan o'zi syomka bo'ladi. Ko'pincha o'chirib yoqaman. Bugun mana o'chirib yoqmadim o'rtoqlar. Chunki o'chirib yoqadigan bo'lsam, umuman undan ham ko'p vaqt ketadi. Mana bilan hammasini yuvamiz. Bular yuvilgan, men yuvilmagan, buni ham yuvoramiz o'rtoqlar. Men bilan yuvilgan, buni prosta dazmol qilib, o'sha tikib tashlayman, bo'ldi. Bitta prosta, ikkita prostыня bo'ladi. Bitta katta, bitta kichkina. Prosta bularni burdalashga uvaldi, lekin men shundan mana farqli tikib qo'ysanglar ham zo'r bo'ladi. Men bunaqa bilasizlarmi, karisda kiyib yuradigan parta bo'ladi, mana buni kiyib oladi, orqa oldi bo'ladi. O'shani parta qilsanglar ham zo'r bo'ladi. Chiroyli, ham kir ko'taradi. Xullas, qara material olib kelsanglarchi, ziyon qilmaysizlar hech qachon. Bir xil ayollar menga bir xil, voy hozir o'rtoqlar olib qo'ydim. Bir marta oldingi safar nima
rolik olganimda o'sha materialga voy butun uyingiz material bosib ketibdi deyishdida. Ishonsanglar o'sha materialim hech narsa bo'lgani yo'qda. Chunki ko'rdinglar-ku, tikkanim o'sha egasi chiqdi, egasi berib bordim. Hattoki o'shanda 50 mingdan sochiq olib keldim-ku, katta banni. U ham skidkaga oldim bitta do'kondan. Zo'r qalin banni, u ham ketdi. Egalariga ketdi u ham. Tak что bizani musulmon xalqlarga bar kerak bunaqa narsa. Masalan, tikib qo'ysangiz, oldingizdan chiqadi-da, tayyor tursa, hech ham ziyoni yo'q. Mana bunaqa astatkalardan olib kelinglar-da, tikib qo'yinglar, bitta prostinya, ikkita navlichka, bitta navlichka qilib tikib qo'yinglar. Nimaga? O'zingizni bolasini tug'ilgan kun shartta olasiz, olib boring, voy, xursand bo'lib ketadi. Chunki kerakli narsa-da. Bir xillam uyga borsangiz, mana ko'rpachalarni ko'ribchi ko'nglingiz ozadi. O'tirgan, yana xafa bo'lmanglar, o'rtoqlar, Gulnor Qurshonova. Endi etim ko'rganimni aytaman-da, bu Alloh meni kechirsin, men otini aytayotganim yo'q o'sha odamlarni, lekinchi juda ko'pda unaqalar. Mana bunaqa ko'rpachalarini ko'rsangiz, o'tirgan. Mana bunaqa ko'rpachalar. Bolalarini joylarini ko'rdim deyman. Shunaqa xafa bo'ldim. Yo'q emasda, bor insonlarda, bor insonlar. Navaralar uchun qiyinmi? Bittadan emas, 3 tadan pastini video qilib bersa bo'ladi-da, har bitta navarasiga. Qurbi yetadigan darajada odamlar. Bordim, mana shu bitta xonada 3 ta kravat menimcha turibdi, shu navaralar yotadi. Endi men aytdim, endi ayol kishiligimiz esingizda tursin-da, azizlarim. Mana bunaqa qimmatdan olishingiz shart emas, bo'pti, arzonrog'idan olib, o'zimizni O'zbekistonniki ham bor-da. Prosta o'sha pul, mana shu pul bo'ladi. U ham chit yaxshi. 14 mingmi shunaqa o'shandan olib bo'lsam tikib qo'yinglar. Bundan olishingiz shart emas. O'sha 14 minglik, lekin chit olinglar, sintetika olmanglar, qayta surishtiringlar. Arzon bo'lgan sari u sintetika bo'lib boraveradi, o'rtoqlar. Tushunyapsizlar? Chunki mana sizga tushuntiryapman, mana chit masalan eni 80 da, bu chitni eni 235. Bu 25 ming, bu 9 ming. Tushunyapsizlar nima deyotganimni? Bu ham qimmat demoqchiman. Bu ham arzon chit emas, o'rtoqlar. Arzon emas, bu ensiz buni. O'sha 9 ming bo'lsa, mana shundan ham qimmatroqqa tushadi menimcha bu. Ikkita enini olsangiz buni hozir ikkita eni 160 bo'ladi, to'g'rimi? 3 ta eni 240 bo'ladimi shunda? To'g'ri sanayapmanmi? 80 bo'lsa 160, 240 bo'ladi. Mana 3 ta en olishingiz kerak. 3 ta eninglar 9 mingdan aniq hisoblanglar. 18 ming, 18 ming yana 9 ming, 27 mingdan tushyapti, o'rtoqlar. 27 mingdan sal enliroq bo'ladi. Bu 235 bo'lsa, bu 246 bo'lar ekan. Tushundinglar? Bu 246 bo'ladi, lekin 3 kere 9 27 mingdan bo'lar ekan. Почти bir xil ekan, o'rtoqlar, mana bu bilan. Bu skidkadalik uchun-ku men aytayotganim. Ata 28-29 mingdan bo'lsa, почти mana shu super satindan bir xil bo'lardi buni metrgan. Chunki bu chit 100% paxta, o'rtoqlar. Agar sizlar hozir arzonroq material olaman desanglar, bir 14 mingdan ham bor, eni 220 dan o'zimizni Samarqandmi, Buxoronimi chitlari bor. Eni 220 lik bor, eni 1,5 lik bor. Eni 1,5 liklari bilmayman qancha metr, hozir eslay olmayman. O'shandan olib tiksanglar ham bo'ladi. U ham yaxshi, Unaqa ham rosa tikkanman, o'rtoqlar. Hozir menda prosta yo'q u, ko'rsatib. Keyin safar agar erinmasam olaman-da o'sha materiallardan. Sizlarga ko'rsataman. O'shalardan ham olib rosa tikib sotganman, o'rtoqlar. O'sha o'zimizni Samarqandnikimi, Buxoronikimi chiti bor, eni 220 adashmasam. 150 mi, 160 likmi bor eni. O'shalardan olib tikinglar. Lekinchi bomjlarga o'xshab yotqizmanglar bolalaringlar, azizlarim. Bolalarcha o'shandan tarbiya oladi-da, baribir-da. Endi qilmasanglar, mana shunday divan bo'lsa, masalan,
Masalan, prosta men sizlarga qiynalmasligini uchun tushuntiraman. Bugun ko'rdinglar, rosa tushuntiraman. Mana hozir shu yerda 85 ekanda, 85 eniga bo'lyapti-da. Mayli, mana shuncha tushib turmasin-da, sizlarga bir 25 ham tushmasin. 85 bo'lsa 1 metr olib bo'lsa ham yozib qo'yinglar, baraka topinglar. 1 10 olinglar, 1 20 olinglar bo'ladi. Bo'ladi. Ikkita chetini ensizroq qilib tikasizlar-da. Zato bolanglar ko'rpachada mana qaranglar, ko'rpacha emaslar, nimasi yaxshi, mana buni olasiz, yuvasiz, to'g'rimi? Bu ko'rpachani qayerdan yuvasiz? Oylab, yillab yuvmaysiz, titilib, sasib, bu odam yotavergandan keyin o'ta sasib ketadi ko'rpacha. Ko'ryapman-da, quruq matrasda yotganlarni ko'ryapman, azizlarim. Bittagina ko'rpacha oddiy matrasini ustiga bitta ko'rpacha solib beringlar-da, oddiy ko'rpacha tikinglar, mana shunaqani olib kelasizlar, oddiy chitni olib kelinglar-da. Sintetika qilmanglar, halafaydir bir narsalar qilmanglar, oddiy paxta sotib olinglar. Ozgina qalin bo'lmasa ham, buncha bo'lsa ham ko'rpacha tikib, yozib, tushay tikib yozinglar-da. Mana shunaqa prostanya qilib beringlar. Qilganlar menga yozib yuboringlar, men xursand bo'laman. Men mana shu gaplarimni o'rganayotganlar kecha ham oxirgi roligimda menimcha yozdilar. Gulnor opa, mendan 22 yoshar o'g'illar bor ekan, masalan, mendan juda kichkina emasda, tushunasizlarmi? Gulnor opa, har bitta ko'rsatgan videongizdan ta'lim olaman. Masalan, огородlaringizni yig'ishtirib olsin, men ham огородlarni yig'ishtiryapman. Tovuqxonangizga klyonka yopdingiz, men ham yopdim. Tushunasizlar? Mana ko'p muxlisalarim mana shu materiallar olib kelib tikishyapti, bolalariga, o'zligiga qilishyapti. Ular menga kerak emasda, betayam bemaza rolik qo'ygim kelmaydi azizlar. Men roligimdanchi sizlar gapimni olmanglar, sizlar qilayotgan ishimni olinglar. Men sizga yoshim darajasida, hayotim darajasida o'rganganlarimni sizlarga ham ko'rsataman-da. Zo'r qilib tikishinglar shart emas azizlarim. Voy, mana shu mashinalar yo'q bo'lsa-chi, prostini tikish qiyin narsa emas, qo'lda tiksa ham bo'ladi. Tushunasizlar? Bu odam o'ldirgan televizor ko'rib o'tirib ham tikib qo'yasizlar bemalol, qo'lda. Hech narsa buni qiyin joyi yo'q. Mayda chok bo'lish shart emas, yiriroq chok qilib ham tikib tashlayveringlar. Prostanya qilib beringlar albatta. Endi hozir hamma ko'rpalarni, halafayda bir narsalarni tutasizlar-ku, addol padol. Mayli, unga kuchinglar yetmasa, uni yuvsa bo'ladi. Nimaga bo'ktirasizlar? Ko'rsatdimmi o'sha kuni? Uni ham bekor ko'rsatayotganim yo'q, o'rtoqlar. Uni ham bekor ko'rsatayotganim yo'q, azizlarim. O'sha ko'rpani masalan yuvadigan bo'lsanglar, shuni shu arzon gel, oddiy idishda yuvadigan gelinglarda ham yuvsanglar bo'ladi. Mana meni ko'rpam, masalan, mana shu ko'rpani yuvmoqchiman. Bu necha yillik ko'rpa, mana qaranglar. O'sha men bunaqa bo'lib ketgan, lekin yaxshi ko'rpa bu. O'sha paytda olganman. Mana zo'r bo'lib, zo'r emas, lekin yomon bo'lib, yomon emas. Necha yillik mashina ham tashlagim kelmaydi. Vaqti kelganda baribir bir narsalar ishlatasiz-da. Hozir buni yuvish uchun yerga tashladim, buni yuvaman. Ko'rsatdim, roligimda atiga ko'rsatyapman. Suvga bo'ktirasizlar, issiqroq suvga, qaynoq suvga bo'ktirmanglar. Illiqdan issiqroq suvga bo'ktirasizlar. Gel sovaringlar. Mana 44 mingga undan ham arzoni bor. 30 mingligi ham bor. 5 litrli gellar turibdi. Lastirki. Quyib yuboringlar, bo'ktirib qo'yinglar. Olinglar, siqib olinglar. Yana bir marta bo'ktiringlar, xohlasanglar. Qaranglar, moddiy tarafdan qilaverasizlar hamma ishni. Pulinglarga qarab qilasiz. Bir marta yuvsa ham ancha toza bo'ladi. Hidlari ketadi, har xil dog'lari ketadi. Oyog'inglarni bosinglar, qo'linglarni g'ijimlayiladi. Olinglarda 2 marta yana chayib olinglar. Katta tog'ora kerak bo'ladi, albatta. Katta tog'ora 50 ming turadi. Katta 50 litrli tog'ora 50 ming shunaqa turadi, azizlarim. O'shaning uchun bularni men yoyib, mana ko'rsataman. Menga masalan, bilasizmi, qancha pul to'laydi YouTube? Mashq qilgan ishimga. Buni o'rniga mana shu rolik qo'ygandan ko'ra men tikib sotsam, mana tikib sotsam o'sha vaqtda ko'proq pul ishlayman. Tushunasizlar? Lekin endi menga shu yozilgan ekanda, menga shu roliklar olib qo'yish, bilmayman, Alloh izni bilan bo'ladi hamma ish. Mayli shu balki mendan kimdir bir narsalar o'rganishi uchun, masalan, men o'sha aytganimdek 90lik
kravatinglar bo'lsa 1.10 metr olinglarda, 1 metr 10 santimetr olasizlar. Mana shundoq endi olasizlarda materialni. Prostinya qilib beringlar, albatta o'rtoqlar. Iloji boricha prostiniyasiz, yostiq jildsiz yotqizmanglar bolalar. Unaqalarga. Qiyin emas bu, ko'p emas. Buni olganlarga 1 oy ishlatmaysizlar. Bu mana shu chitdan qilib bersanglar ham, eng oddiy chitdan qilib bersanglar ham 1,5, 2 yil, 3 yil, 4 yilgacha xizmat qilib beradi o'rtoqlar. Amma bunaqa satinni olsanglar, satin ham mana hozir men qachon yozuvdim mana. Timmiy ishlatyapmiz. Oddiy mana shu ham xuddi shu satindan o'rtoqlar. Lekin agar buni hozir olib tashiy, nima bo'lishini bilasizlar sizlar o'zbeklarda. O'shaning uchun oddiy demanlarga voy palon puldan takriban olib yozishim kerak demanglar, o'zingizlar o'tirganlarda qo'yib qo'yinglar. Birov kelsa, shuni sekin bunday yig'ib olasizlar-da, mana ko'rpachani o'ngini yozasizlar yoki boshqa bitta chiroyli ko'rpacha yozasizlar deb kutib olasiz mehmonlardan. Shundaylar azizlarim, men bularni ko'rsatib o'tganim sizlarni vaqtinglar ketib bekorchi bemaza narsalarni emas, mana shu ko'ringlar. Bu reklamaga uchun emas даже. Bu reklamasidan menga bolalarni o'zligi ham biladi. 50 mingmi, 100 mingmi skidka bo'lgandir bo'lsa. Aniq bilmayman, hozir endi yolg'on gapirmaslik uchun aniq aytmayman. 100 ming, 200 ming bo'lgandir maksimum skidka. Mayli 300 ming bo'lsin. Bitta pastelni million tiksam 100 ming menga qoladi o'rtoqlar. Ulardan olib kelib shundan tiksam. U bolalar bilan ularning puli ham kerak emas. Demayman, ma'millarni ham menga umuman reklama emas o'rtoqlar bu. Reklama emas. Prosta sizlarga o'zimga nimani ravo ko'rsam, sizlarga shuni ravo ko'raman azizlarim. Mana oddiy ichit, mana tushay ustiga jild qilib qo'ysanglar, o'sha tushaginglar ham 10 yil ishlatasizlar, 10 yil zo'r bo'lib turaveradi. 20 yilga ham yetadi o'shanda. Ustidagi jildini almashtirasizlar, tegini ishlataverasizlar, sasib ketmaydi. Bu menimcha yetadi buni. Juda ham charchadim o'rtoqlar. Voy, juda ham charchadim. Bular endi 1 soatdan oshib ketdi menimcha. Chunki 15 dekam 9 dedim, mana 9dan 10dan 10 minut o'tibdi. Hali buni hozir endi men kesishim kerak, montaj qilishim kerak. Chunki 1 soatdan agar 1 soat 20 minut qo'yadigan bo'lsangiz qo'ya olmayman. Qo'ymaydi. Meniki anaqa emas, telefonda olaman, telefonda montaj qilaman, telefonda syomka montaj qilganimni ham qo'yib bermaydi o'rtoqlar. Mana qaranglar, asal. Mana ma'mila ham xuddi o'sha materialdan. Mana ishlatyapmiz maza qilib. Men gapirgim keladi o'rtoqlar. Agar o'chirmaydigan bo'lsam, keyin yana qo'yib beraman. Mana shuni 2 kun, 3 kun yoza olmadim. Ishonasizlarmi? Yuvdim-da dazmol qilib. Qani mana 2 ta bo'lsa, mana shundan. Bitta-da, 2 ta bo'lsa, bittasini olasizlar, bittasini yozasizlar-da. Bor, ani tikib qo'ygan turibdi qutida. Endi unicha to'y qilsam yozmoqchiman o'rtoqlar. Yangi qilib, oxirli qilib yozgim kelyapti. Hamma onalar hamcha, bolalarchi mana ko'pincha o'ylaydiki, ota-onam menga dushman deydi, boshqa deydi-ku. Lekin hamma ota-ona ham menimcha bir xil. Mas'ullardan ham xudo xolasa balki o'sha tikib olib qo'yarman deyapman. Qo'sa. Endi 4 ta farzandim bor, 5 ta navaram bor, alhamdulillah robbil alamin. Ularga antan borib bekorchi bemaza, palonida, pismadonida, mashinada, qo'g'irchog'ida qat'iy bo'lmaydigan narsalarni olib bergandan ko'ra, mana shunaqa qilib bersam ishlatishadi. Men borib ko'ryapman-da, uylariga borganda, o'tga kirsam, men tikib berganim, o'tga kirsam xursand bo'lib ketaman o'rtoqlar. Undan tashqari o'zimcha rosa anaqalar ham tikmoqchiman hali, rosa ko'p tikadiganlarim meni. Hozir yana ko'rsataman sizlarga. Mana bunaqa 2 ta ko'rpa jildimni onam qilganlarda menga, o'zimni onam sarupamga duxoba. Ana qarang, hozir urinib turtinib ketaman. Qo'limda bu bo'lib qo'yib olarman eslatchi. Mana qaranglar. Bu ko'rpa jildni tayyor. Mana to'g'ri tikib qo'yganman. Mana chetga mag'izlar qilganman. Mana astarlari qilingan, lekin paxta solinmagan. Mana buni ham vaqt topib paxta solib tikib qo'yaman, ko'rpa qilib tayyorlab. Nega? Sababini aytaman. O'zi satindan qilib qo'ysanglar yaxshi buni ham. Lekin buni tashlamayman. Mana bu duxobani. Bundan 2 ta bor.
Mana bu o'zimni sarpamdagi. Faqat buni astarlari yomon bo'lib ketgani uchun almashtirganman. Mana bu qora mag'izlarni boshqatdan qilganman. O'zim tikkanman. Bu mana ikkita. Bularga ham paxta solib, ko'rpa qilib qo'yaman, lekin qalin qilmayman, yuqaroq qilaman. Endi bunga paxtani bulardan solmayman. Yangi paxta, yaxshi paxta sotib olaman deb o'shandan qilaman. Chunki bundan bunga solish juda qiyin bo'ladi. Buni qilish ham qiyin bo'lib ketadi. Bu yetmaydi ham. Undan o'sha ko'rpacha bir narsalar qilaman. Mana bunaqa ikkita ko'rpam bor. Mana hali yangi bu ham. O'sha bu yerdan teshib chiqib ketdi. O'sha olib qo'ygan. Mana buni ham xuddi shunaqa ko'rpa qilib qo'yaman. Sababi mana bittasini buni hali astari yo'q, bunga astar tikishim kerak. Mana bu astari bilan mana tayyor. O'zim tikkanman, o'rtoqlar mana. Mana bu yangi o'rtoqlar. Mana astarlari, mana tayyor teshiklari, mana bu yerda ko'ryapsizmi? So'kish kerak prosta o'shada. Mana bunga ham paxta solib, mana yangi bu, yangi. Yangi. Duxoba. Bunga ham paxta mana yangi, mana hammasi o'zim tikkanman. Bunga ham paxta solib, ma'nosini bitirib, ishim ko'p demoqchiman. Hozir agar o'tirib mashina tikadigan ishim, agar har kuni o'tirib tiksam, boshqa narsa chalg'amasam, 2 oy tikadigan narsam bor. O'rtoqlar, 2 oyga agar undan ko'p bo'lmasa, juda ko'p rejam katta meni. Qo'yishim kerak bularni. Shularni qilib qo'yishim kerak, o'rtoqlar. Ishim ko'p. Qilmasam bo'lmaydi bularni. Qilib qo'yaman, keyin xotirjam bo'laman. Buni astarli, bunga astarli olib kelib, mana astar tikib, buni ham qilib qo'yishim kerak. Ikkita bu, ikkita u duxoba kerak bular, o'rtoqlar, kerak. Kerakligi uchun qilib qo'yganman. Bular uyga. Chunki ko'rpalarim qolmaganda qilib qo'yaman. Yaxshi kunlarda ishlatamiz. To'y hashamlarda bolalarimga beraman, xudo xolasa. O'shanaqa. Bizda hozir yigit taraf ko'rpalar qilmayapti-da. Lekin men uyda o'zimda ko'rpalarim qolmagan sababli hammasi hozir mana bunaqa bo'lib ketdi. Xalafaytir tuya bu. Bulardan qilib qo'yaman. Chunki beradigan joylarim bor. Mana bularni 4 ta ko'rpaga, mana bittasiga hatto astar tikishim kerak. 4 ta ko'rpaga paxta solib, qavib qo'yaman. Xudo xolasa, buni albatta qilaman. Qilmasam bo'lmaydi. Bular ham bor, o'rtoqlar. Bular qo'yish kerak, shart. Так что ish, mana ish qilaman degan odamga ish bor-da. Ish qilmayman degan odamga ish yo'q. Ko'raman, bilaman, unaqa ayollarni rosa ko'p. Rosa ko'pmi, rosa kammi bilmayman. Rosa ko'p demay, Alloh kechirsin meni. Yurishaveradi. O'tda mana yoshimdagilar mendan kattaroqlar ham qilsa bo'laveradi buni. Masalan, bu ish odamni o'ldirmaydi. Bu ish mana onam Xudo rahmat ko'rib aytardilar-da, o'zimning onajonim. Joylar jannatda bo'lsin, oxiratlar obod bo'lsin. Ishdan odam o'lmagandirdilar-da onam. Ish qilib odam o'lmaydi derdilar. To'g'ri, endi sog'lig'ingiz kamayar, endi nima qilasiz? O'tirolmaysiz, xafa bo'lmanglar, o'rtoqlar. Endi qo'limdan kelgunicha qanchalik nima deydi, qurbingiz yetguncha qilasiz, hamma ishni to'g'ri. Men buni bir kunda qilmoqchi emasman, o'rtoqlar. 1 oyda ham qilmoqchi emasman, aytib turibman sizlarga. 3 oy, 4 oy, 5 oy, lekin 5 oy, 6 oy, 1 yilda mana shularni bitirishim kerak, o'rtoqlar. Tushunmasam, unaqa odamni o'ldiradigan darajada emas, sekin-sekin maydalab qilmoqchiman. Tushundinglar? Aslan shunaqa. Takishda Gulnora bilan ish ko'p, sizlar bilan rolik olishgan, rolikka temalar rosa ko'p menda. Tugamaydi azlam. Albatta menga obuna bo'lishni esdan chiqazmayman. Chunki men sizlarga hech qachon bo'lar bo'lmas narsa ko'rsatmayman. Alhamdulillah robbil alamin. O'zinglar ham bilasizlar uni, menimcha. Agar yo'q Gulnora opa betay roliklaringizni uni ham yozib yuboringlar. Kechagi roligimdan keyin ham ko'pchilik menga yozibdi. Dodasini ancha zo'rlar, dodasi miravoy kishi ekanlar. Qo'sha qaranglar, doda bilan birga mana shunaqa ishlar qilib yuringlar. Bir ikkitalari aytibdiki, "Voy, o'zingiz syomka qilyapsiz, doda ish qilyaptilar. Ko'pincha ko'raman, siz o'tirgan bo'lasiz, doda ish qilayotgan bo'lar." Azizlarim, o'rtoqlar.
sizlarni eringlar, dodalaringlar qanaqa bo'lsa, bizniki ham xuddi shunaqa o'ylamanglar. Xo'rozchi hamma joyda bir xil qichqiradi, bir xil paytda. Keyinchi har yerni qilmagan orzu, har yerda bor tosh va tarozi. Vaqti kelganda o'sha dodaga ham men ham rosa ularni tepamda turganlar, men ham ancha ishlarni qilganman azizlarim. Men bu nimaga aytyapman? Yoshlarchi ani berilib ketib qolmanglar. Voy, eri zo'r ekan, bu xotinni, meni erim unaqa emas, hammani eri bir xil o'rtoqlar. Har yerni qilmagan orzu, har yerda bor tosh va tarozi. Men uni dodani yomon demoqchi emasman. Alhamdulillah robbil alamin. Oxirgi paytlarda juda ham mana shu hozir mana masalan 30 gadalik ishga bormayaptilar-da. Qancha bu o'sha ishga chiqib qolsalar kerak. Endi уже men o'zim aytaman, ishlamang dodasi, bu uyda ishlarni kim qiladi o'zi? Bo'ladi, biz bolalar ishda turib ish qilgisi kelmaydi ularni. Bilmayman nega unaqa ular. Bo'lmasam vaholanki mana biz tinmaymiz. Vaqti kelsa ular ham qiladi-da. Tushunasizlar? Mana shu dodasini hamchi qaynatam rosa urishardilar-da. Tur ma'mini qil deb tinmay urishardilar-da. Ishga borardilar, ishdan kelardilar. 10 ta 15 ta usta ishlasa, o'zim obedda kelib ovqatini berib, o'zim hammasini o'zim qilib yurganman-da. Masalan, ular ishga borib, shu pul topib kelib, mana shu usta solib, narsa olib kelib, mashlarni qilardilar. Masalan, qaynatamlar ham urishardilar ko'pincha bu ish qilmayapsa, ma'mini qil, lekin vaqt soat kelib mana hech kim aytmasa ham hozir nabrut men aytaman, bo'ldi, uyga kiring, zaxda yuribsiz, bo'ldi, to'xtating debda. Mana hozir ustalar bilan birga yurdilar, loy savollar qildilar. Bu vaqti bilan hammasi o'rtoqlar, vaqti bilan ko'p mendan katta yoshlar ham aytishibdi, meni xo'jayinim otib tashlaylar. O'sha sizlar o'shatini olib qo'ya olmayman sizlarga. Otib beradigan joylarni, so'kib o'tgan joylarni qanaqa qo'yaman, uni yaxshi emas u. Unaqalar ham bo'ladi. Albatta, bo'lmasa bo'lmaydi. Aytishadi, er qattiq qo'l bo'lsa, xotin iboriymi, nima bir narsa bo'ladi deydi. O'shanaqa agar ular qattiq qo'l bo'lmasalar, o'rtoqlar, uncha mamlaqalar. Sizlar shunaqa deb o'ylamanglar-da. Yoshlar ham keyin fikri buzilmasin-da. Hamma erkak ham mana shunaqa bo'ladi o'rtoqlar. O'sha eng pismig'i ham, eng voy mana shu ko'plar hozir mana nima onlayn hayot kechiryapmiz-ku, birovlarni ko'rib, voy mana buni erini qaranglar, bunaqa erlar bo'lmaydi o'rtoqlar. Mana bunaqa erlar bo'ladi. Eringlar mana bunaqa bo'lganiga shukr qilinglar. Agar er bunaqa bo'lsa, unda ko'rasizlar endi hayotini, o'sha ayollarni. Ko'ryapmiz ham, o'zimiz ham. Erkak kishi qattiq bo'lishi kerak. O'sha qattiqligi uchun mana yashab yuramiz. Narsalarni otib yuboradilar, dodasi ham. Ish qilmay otib tashlab ketib qoladilar. Borib qilmaydilar vaqti kelsa. Hamma men buni tushunishinglar uchun aytyapman. Albatta kanalimga obuna bo'lib, like bosib, kommentlarda yozinglar fikringlarni. Mana sizlar fikr yozibsizlar, men sizlarga javob qaytaraman azizlarim. Ko'plar tinmay so'rayapsizlar. Kartoshka gulini qanaqa saqlaysiz? Kartoshka guli o'zi nomi bilan kartoshka gul, kartoshkasi bo'ladi. Tegida ko'plar o'zi biladi. Men muxlislarim yangi kirganlar so'rasa kerak. Kartoshkasini olasizlar, xuddi mana kartoshkani saqlaydik, o'raladi. Hozir ko'pchilik bilmaydi uni. Uni kartoshkasini olib, qumga solib, podvalga qo'yib qo'ydim. Oldingi yili bor bu roligim. Ko'p ko'rsatganman, rosa ko'p ko'rsatganman. Kartoshkasi turibdi, qanaqa turibdi deb. O'sha qumni ichida saqlaysizlar kartoshkasini. Podvaldami, quruqroq joy bo'lishi kerak. Zax bo'lsa ham o'sib ketib qolar ekan kartoshkasi. U menikilar o'sdi-da, chunki. O'shaning uchun ja issiq ham bo'lishi kerak emas, ja sovuq ham bo'lishi kerak emas, o'rta joyda qumni ichida saqlaysizlar kartoshkasini. Mana buni gladioski ham xuddi shunaqa. Uni ham avaylab olib qo'yasizlar. Uni qumga solish shart emas. Unichi korobkada sal ustiga namroq latta qilib qo'yib saqladim men. Ja qurib qolmasin dedim-da. Mana shu uni ham podvalga qo'yib qo'ydim. Esimda yo'q o'rtoqlar, qayerda turadi.
ko'rasizlar, bo'laveradi. YouTube'ga kirsanglar, ko'rsatadi, qayerda saqlash kerak, qaysi payt olish kerak, nima qilish. Men unaqachi gulchi emasman, o'rtoqlar. Men просто oddiy ayolman. Men shu uyda o'zim bilganimni qilib yuradigan ayolman. Ozgina men buni ishlataman. O'sha YouTube'ga kirib bir-ikki marta ko'rdim, qanaqa saqlash kerak, nima qilib bo'ldi. Lekin men unaqa aniq bilmayman, qaysi payt olib qo'yish kerak. Men endi hozir ochilib yotibdi kartoshka gulim. Ochilib yotganim uchun uni olib tashlagim kelmayapti. Balki o'sha ochilib bo'lganlar bo'lsa olish mumkindir balkim. Lekin pakka menimcha turgani ma'qul. Chunki 10 kun hali issiq ko'rsatyapti-da. Juda issiq, 22, 25, 26 gradus. Ochilib yotaversin, chiroyli bo'lib ochilib yotgan bo'lsa. Lekin gladiolus уже quridi-da, uni olish kerak уже. Gladiolus-chi shu sentyabr, oktyabr, mana shunaqa quruq. Mana hozir oktyabr oldik уже. Kala gullarimni nimaga oldingiz, turursin deb sizlar noto'g'ri joyga ekib qo'yganman, joy bo'lmagani uchun-da. Ani uzun bor-ku, o'shaning uchun oldim. Uzunni ildizi prямо o'sha yerda-da, oldik, uni oldik-da, bu yil keyingi yil bir tuzroq joyga eksak, o'shda qoldiramiz, olmaymiz. U sekin-sekin ko'rasizlar, bir yili 60 ta, 100 ta edi, sekin-sekin kamayib 20-30 ta, 10 tagacha qoldiramiz. Chunki gullar ham mehnatda, men unaqa gulchi emasman, просто 5-6 ta gulim bo'lishi kerak. Zavq olaman ulardan men. Shunaqa. Mashtim og'rib ketdi, qattiq o'rtoqlar. Bo'ldi, tugatamiz. Hammalar Allohga yaxshi ko'raman. Albatta obuna bo'lib qo'yinglar, ziyon ko'rmaysizlar. Obuna bo'lishingizlardan chiqmasin. Buni rolikka 2 ga bo'lib qo'yaman, chunki uzayib ketdi. Hammalar Allohga yaxshi ko'raman. Birinchi navbatda vatanimiz tinch bo'lsa, osmonimiz musaffo bo'lsa, qolgani bo'laveradi o'rtoqlar. 10 million oylik bo'lmasa, 3 million, 5 million, 2 million, 1 millionga ham yashaveramiz, xudo xolasa. Allohim o'zi rizq berguvchi. Allohim o'zi ko'maklashguvchi. Vatanimiz tinch bo'lsa, osmonimiz musaffo bo'lsin. Hammamiz mana shu tirikchilik qilib yuraveraylik. Hammalar Allohga yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Sog' bo'linglar. Sog'lik bo'lsa qilaveramiz o'rtoqlar.